alaykum aziz va qadrli ko'ruvchilar. Umid qilaman, sog'lom bo'lsangizlar va Tengri taoloning panohiga yaxshi hayot kechirib yurgan bo'lsangizlar. Va bugun esa bizlar shunday Maymana baldiyasigamiz. Albatta ki Maymananing restoranlaridan biriga bugun kelganmiz va sizlarni kabob yeyishga chaqirmoqchimiz. Umid qilamizki, Maymanani kaboblardan kimiki yegan bo'lsa, ular mazasi yana ham esiga kelib, yana bir kayflanadilar. Hozir esa sizlarni tavajjuhlaringizni qaratamiz va ushbu tomonga kim jinog'imiz hozir bu yerda bordir va bizlar uchun kabob pishiratdi. Unchaki ko'rasizlar hozir. Yine hem az muhlisa, albatta ki körüp toxtamsiz. Şundak mana kabob ham biraz sizlar kuzularınızga bişat. Tayyor bo'lasiz sizlar ham mehmon sizlar bugun bizlarga kabob uchun. Assalomu alaykum azizlar. Assalomu alaykum va alaykum assalom. Umid qilaman sog'a sog'lom bo'lsangiz. Sizdan ham shunaqa salomat bo'lingin og'ajon. Tashakkur, xush kelibsiz restoranga insofga. Rahmatlar deymiz. Juda xursand bo'ldik, xoshol bo'ldik. İsmi şarifingiz nimada ekan? Nurahmat kabobi. Nurahmat kabobi inog'imiz. Juda xursand bo'ldik. Mashallah kaboblarni pishiryapsiz. Men ularni kaboblarni pishirayotdim, farmoyishimiz bo'ldi. Xo'p. Bizlagan shularni nonlarni tayyorlayapmiz. Ha, mashallah. Menimcha ki kaboblar ham pishatdi-ku, shuncha bir bo'l mazaga tuyuladi. Shu ishlardan men xo'shim kelyapti hozir. Bahayr inshaalloh sizlarni mehmonimiz bo'ling. Rahmatlar deymiz. Xo'p, sizlarga aytingki, bu kaboblarni qanday tuzatasiz? Bu kaboblarni go'shtini olib kelamiz, biron vaqt mayda mol olib kelamiz, biron vaqt mayda o'jay olib kelamiz. Soro bundan ayiramiz, koftalini aloyda, doshili aloyda, qoblili aloyda, go'sht kabobli aloyda. Mana bu kichik go'sht kabobda ko'rasiz, bu kofta kabobda ko'rasiz, navarga jo'jamiz bor, jigarimiz bor. Soro bularni har qaysini o'z bastiga ayyor qilib, omada qilib, qo'y mushtaridi. Mushtariga har qaysini intihob qilib, sizlar xizmatiga boramiz. Xo'p, siz ayting, bu yerga necha tur avqat yo g'azo pishirasiz? Bu restoranga 4 raqam kabobimiz bo'ldi, qovli bo'ldi, doshi bo'ldi, sho'rva bo'ldi, lobiya bo'ldi, murg'i basta bo'ldi. 4 raqam kabob dedingiz? Kabob, go'sht bor, kofta bor, jigar bor, jo'ja bor. Endi bizlarga ayting, bu kaboblarning ichiga qaysi biri lazzatli? Endi bundoq bor, mushtari har qaysini intihob qildi, o'shani ta'mi, mazasi, o'shani o'zini kayfiyati har qaysini bir bo'ldi. Soro birontasi bor go'sht yeydi, birontasi bor kofta yeydi, birontasi bor jo'ja yeydi, birontasi bor jigar yeydi. Maga hammasi ham yaxshisidi. Endi bular har narsa ekan intihob qilsa bizlar xizmatiga boramiz. Go'sht desalar go'sht qo'yamiz. Yana ko'pi mardum go'shti ko'proq yeydilar. Mardum xususan mardum foryob go'shti ko'proq yeydilar. Foryob nom qilib foryob mardum ko'proq ko'randilar. Ko'proq ko'randilar. Shundoq. Bu necha muddat bo'ladi siz kabobpazlik qilasiz? Men taqriban 12 yildan ko'proq bo'ladi, 12 yilda dar nazar olaman. Mashalloh. Men shu ustod ekansiz deb. Men shu kichikligimdan shogirdligimdan fayzi kabobi qaynatam bo'ladi, o'shalarni oldiga edim. To bir o'zgacha endi bir o'z ularni oldidan bir duo oldik, bu yerga keldik. Hoji Sovud, Hoji Soyib Muhammad Davud bilan ham shu yerga peshga tortdik. Bu kabablarga biron mavodam istifoda qilasiz, biron masala bu kabob bor, kabobi go'shtga o'zini to'g'rab shundoq joy narmini olamiz, soro tuzini uramiz, sirini uramiz, yaxshi anchov piyozni suyib uramiz, agar ayonan zarur bo'lsa kuyib uramiz, chun tez omoda bo'ladi. Agar nima bo'lmasa, agar buncha mushkuli bo'lmasa, kechroq agar omoda bo'lsa 24 soat yo 12 soat axtaga qolsa o'zi narm bo'ladi. Bunga zarur emas biron narsa ursak. Chunki o'zi nimasi nima bo'ladi? Bu narm qiladi, o'zi ham narmda. Yana bu kiyuv bilan ham anjirni qurg'itib olib, bu kerak narm qiladi, ham tez omoda qiladi. Ajalani ishi bo'lsa biron farmoyish kelsa,
taban kambutli qilmasin deb bizlar shu narsadan istifoda qilamiz. Xo'sh, juda yaxshi. Yana jo'jani mavodi bor-ku, uni mavodi necha raqamda? Masalan, jo'jani mavodi zarchovasi bor, zarchova xorijisi bor. Va agar uraman desangiz, sarka taylaysiz, limon urasiz, yog'i bor, suyuq yog' taylaysiz, qo'ymasin. Xo'p, mana masalasi bor. Mana maydari bir pokat edi. Undan istifoda qilsak, ta'mini chakida qattiq uring. Qaydana bu ser, piyoz, tuz, bu ko'p bo'ldi bu. Go'shtga ko'pda nimaga urasiz? Mana bu jo'jani bastena udi. Yana ko'pdaniki faqat go'shtini ayirasiz, charbi bilan dumasi bir shing dumasi pisadi kam. Asqotri muloyim ketiradi. Mana charbisi ham barobar piyozi bo'ldi. Barobar moshin qilasiz. Buni yaxshi mushlaysiz. Zira urasiz bunga gashni surasiz. Yaxshi o'zini chasp shirador qiladi. Sora saqlab berasiz. Mushtarilar shu jon qiladi. O'zi xeyli ishi bor ekan magan. Menimcha agar buncha ish qilgandan so'ng u kabob ham kabobjon bo'ladi degan. Buni bo'lmasa keladi. Masala qiladi hamma mavodini. Albatta. Salgina Bahrov o'ting. Ey Bahrov to'xting. Bizlar yedimdan ko'ramiz. Xo'sh, hozir ayting, mushtarilarning soni qanday ko'p keladilarmi yoki kammi? Menimcha sizni albatta ki az muxlislarimiz ko'p ta'rifingizni qildiki, nomxoda qavg'o parpo qilib siz chordishiga ki bunda kabob ishiradilar. Bunda shuning uchun bizlar xorijdagi o'rtoqlarimizga aytdik, sizdan bir adaqal kabobingizni yeya olmasam, tasvirni ko'rsalar bo'lmasasi esiga kelsin dedi. Shuning uchun huzuringizga keldik. Xudoga shukr, mushtari yaxshidi. Mushtari yaxshidi, mushtari ko'pdi. Az mushtaridan norozi emasmiz, nimaga mavod qimmatdi. Mavod qimmatdi, ko'p mushtariyamiz. Fikr qilingki, jigar o'zi g'itay ko'tarildi, qimmat bo'ldi, yo'q qimmat bo'ldi. Baxtan bu mavodoyki uriladi, bu nimalarga o'zi qimmat bo'ldi. Yana bu hisobga mushtari bor. Foyda kam. Illa tanbatan bo'ladi. Maqsad shukr rozi. Rozi biz, rozi biz, shukr, Xudo shukr. Taqriban bir 10 ta 15 ta shogird bo'ldi. Bildiz, shu shogirdlar masalan har qaysi bir qomilda tashkil beradi. Mana shuni sababidan ikkita xo'jayinimiz bo'ldi. Bildiz, mana shuni sababidan hatto chalish qiladiki, shuncha nimamiz bor, portinalimiz bor. Bildiz, mashallah. Albatta, Kalonitol bundan ham ko'p qilsin mushtarilarimizni. Voqan juda xursand bo'ldiki va inshaalloh ba'd az musoiba guzorish bu mazasini bir totib ko'ramiz ki nima raqam mazasi bo'ldi. Xizmatingizga borman, darrayman, o'zlaringizni o'zlari ko'rayotdilar. Vatan bilan iqtisodga g'itay mo'jizadi. Inshaalloh ular hamki bizlarni ko'radi. Salomim hammasiga taqdimdi. Sog' salomat bo'lsin, xotiram yo'qdi. Do'stlar ki meni ko'radi, meni ham qolabashalarim. Abalarim, duoqlar hammasi xorijga, Turkiyaga, Suvidanga, Sri Lanka, Eron. Hammasi, hammasi o'sha xalqlarga bilan salom g'arb hammasiga aytaman inshaalloh. Rahmatlar, ramon qoling endi. Salomat. Albatta ki muxlislarni ham istaymizki, albatta kabob yesalar kelsin, bizlar bilan boramiz, balanga bir kabob yoshilim qilamiz. Mehribon, mehribonli endi bizlar xizmatga biz kelsalar. Rahmatlar. Ramon bo'yinglar, yaxshi qoling, juda xursand bo'ldik aka. Salomat. Yaxshi bo'lsin. Assalomu alaykum. Aka, assalomu alaykum. Nasihat yaxshimi? Tinchlaringiz inshaalloh. Ramonchi. İsminiz, şarifiniz nedir? Benim ismim Hacı Muhammed Davud, Mesulü Meydan-ı İsa Fasıkan. Maşallah, Hacı Muhammed Davud, sinagamda sumit kalanız, sağ ol, sağlam mısınız? Selamat günüm. Namıkada Kürdik, restoran cüde yakışıdı, müşteriler, Ravul, Haman Arsa yakışıdı. Sizden azarınızdan kaldık. Ortamlar yakışıydı mı yoksa hazır yakışı mı? Teşekkür. Avalan, salam ve arzada takdim kılaman. Salam televizyonlarınızda ne televizyonu mahtub. Badan Amşariye Şehri Maymenege. Salam arzada takdim kılaman. Badan Rojil ve bu savunuz aysan. İnoğe gül. Aval hoş gelip sıla badan. Bizler kubbalar razı biz. Badan ki devlete rot gelip de. Tegirat geldi kubbalar. Üç gün kadar düşünün. Kamıtı yok, başkası yok. Nom xudo vazi amniyati va sog'liq saqlash bular ko'p yaxshi bo'lgan. Avvaldan qara natija musbat bizlar nazorat qilamiz. Ko'pdan ko'p rozimiz. Kimga aytaymiz? Yagona mushkil bu deki
مشکلات بس کوب بالا قمتی بودن کوب بالا مشکلات قمتی و بعض موادای خوراکی کوب بالا قمت بودن شو مشکلات بس کردن انشالله میتلام از دوامت بسن اشتر لبس نمه رقم انشالله یخش کله مول کنیم ای نام خودم اشتراله یخشه بودم تا جای خلی ایله بوله تقریبا گیرمه بیده ایلدن کبرا بوله شو رستوران نمازگه وزفه اجرا خلابس کوشش خلابس که خوراکای صحیح و صحیح و نمه تقدیم صحیح مشتراله گه شو لازدن مشتراله بزدادم روزه کبتن احمدر البته که بزلرنه هم مشتراله تکلیف کرده که خارجگه و باشقه یه لرگه باریده بزلردن نیستردن که تاید کشو مصاب رستوران که کسی و سیزن مصابه سی اگرچند که بلر ایتو بزلر کباب نوزا کبن سی یل مسیم بر کوره ایلی زمان ایتی جدا دید یخش خدمتگه بس چونو شما حضور تاکتی تشکر البته که هنوز هم مزاس آغزلر ایلین کباب بزن کبتن کب تشکر کلرم و برادارای که خارجدن در بزدن یخش خاطره لر برکن و اگر بزن کوره دلر که بلا سلام تقدیق کلرم من ارخه اسلرگه تشکر که بزنم با اسلرگه کب بزدن یاد خلب تلر کبتن کب تشکر البته که نام خدا بو کباب میگن هیچ وقت یزدن چرمیده چون که مزاسه و شونده که بو محبت که برگه باردش رحمت هر یمز جوره خوشتان بلده که یعنیم شکه آیالله هم حضور تو پاده بلر البته که کباب یشو چون یا آفات یشو چون حضورلار بارده بلده تشکر بازم سیدن که زحمت ترتیب کلیب سلا بزرده مساعد دالب سلا ما بزرگه باید افتخار دیگه بوز وطن بزرگه بوز وطن دالب بزرگه خدمت خلا بز کبتن کب تشکر رحمت لر جده خوشتان دادیک بران اتلیتی مثل من حاضر کرو تاق تاب کروشی لرمز مطمئن داشت لرمز هر یردن ملکه داشت لرمز ملکه که خارجگه و شو ülke mizde kuru toktaptı sizin hazırlığına payağımız var bunlarla. Payağımız teşekkür ederim anamalardan. Payağımız şu da ki buradalar aitleşimiz şu ki biz vatanımız da bu ayet biz de biz vatanımızda hizmet sayıca oğulladan ve tüccarlardan koyu işlerimiz ki şu biz vatanlar gibi sermaye güzellik kısırlar, orucdaki gitmesinler, şurga işlesinler. Biz vatanımız da biz vatanlarımızda hizmet sayı kurmak ki biz birbirimiz geçse bu kubtan kub yakışı bilelim. İnşallah. Rahmatlar, aman dileyiz. Bu işlerinizde hem rahmatlar dileyiz. Kötten kurtuluşuyoruz. Rahmatlar, cüda kursan da değil. Selam.